Assalomu alaykum, mening ismim Muhammad, familiyam Qambulov, 2006-yilman. Men oldin o'zi do'stim birinchi kelgan botga, anaqa dataga kelgan, keyin menga vaqt aganda, men o'zim menda o'zimda qiziqish bo'lganda, men o'zimga keyin oldimga anaqa qo'ydim, maqsad qo'ydim. Men shu dataga boraman i nima deydi? Programma sohasida yo'nalishda ketaman deb. Foundation kursida o'ziga yarasha hamma kurslarda ham qiyinchilik bo'ladi deb o'ylayman. No qiyinchilik bo'ladi, lekin ja unaqa katta qiyinchilik bo'lmaydi. O'ziga yarasha u qiyinchilik bo'lsa biz ustozdan so'raymiz. O'rgatadi ustoz, keyin nima deydi? Hammas oson bo'lib ketadi-da, o'rganib olamiz hamma narsani. U odam qachondan kasali ana situatsiyasiga tushib qoladi. Eli odam o'zi bo'lib qolganda, eli tam siqilganida, lekin anaqa motivatsiyani tushirmash kerak. O'zingni ichidan anaqa maqsad qo'ydingmi? O'sha maqsad sari intilish kerak-da, intilish kerak. O'sha intilsang, nima deydi? O'zing o'ylagandek odam bo'lasan-da, atak maqsad qilasan, qilasan-da uyda yotaversang, bo'lmaydi deb o'ylayman-da men. Anaqa bo'ladi-da. Men motivatsiya oladigan narsam ertalab turishim bilan o'ylanaman-da. İşte bugün sen nima uchun turding? Nimaga turding? I o'ylayman, işte nima deydi? O'zimni soham bo'yicha ishlashim kerak. O'zim sohamni anaqa eng zo'r bo'lishim kerak-da. I motivatsiya oladigan narsam bu takoy noutbukda o'tirasiz, yoningizda kofe i narsa yaratib o'tirasiz, prosto o'tirgan joyda pul topishda bu. Pul top o'ylan boqishda. O'sha narsa menga nima deydi, motivatsiya beradi. To'g'risini aytsam, kelajakdagi eng katta maqsadim bu, xudo xolasa. Otam, onam ikkalovini xudo xolasa haj safarlariga yuborish. O'sha narsani bitta maqsad deb qo'yganman-da.